Bugün 30 yanvar Özbekistan Respublikası Birinci Prezidenti İslam Abdug'aniyevich Karimov tavallud topgan kun. İslam Karimov Özbekistan'ı 1991 yıldan 2016 yılgacha, ya'ni vafotiga kadar boshqargan. Mamlakatni 25 yıl davomida boshqargan prezidentni o'zbekistonliklar qanday xotirlaydi? Daryoda kichik so'rovnoma. Vafot etgan paytlari ko'z bilan yig'lab, qanaqadir odamlar shok holatga tushganmiz, men ham shunaqa holatga tushganman. Lekin yaxshi, siyosatlari yaxshi, mustaqilligimizga erishganimizda hozirgi holatini foydavor shu Islom Karimov deb o'ylayman. Shuncha yil tinch yashadikmi? Bundan buyog'an tinch yashaydi. Birinchi esim tushgan narsa endi Islom Karimov desa, shu bir O'zbekiston mustaqil bo'lib chiqqan inson ko'z oldimga keladi-da. Islom Abdug'aniyevich Karimov o'z davrining buyuk siymosi bo'lganlar. Hammamizni xotiramizda yaxshi iz qoldirganlar. Juda ko'p ishlarni amalga oshirganlar. O'zbekiston uchun, men uchun eng yaxshi inson. Atrizatini eslayman. Ular haqida shu onam ko'proq gapiradilar-da. Yaxshi insonligini hozircha ham gapirib keladilar. Samimiy inson bo'lganlar. U хороший был президент. Тогда еще я был маленький. Тогда. Ох, Узбекистан он хорошо поднял. Считаю, сколько трудностей пережили. Бутун дунё бойича davlatlar o'rtasida bizani davlatimizni hurmatini, qudratini har tomonlama o'zini ko'rinishi bilan, da gaplari bilan ko'rsatib beroldi. Hurmat qila boshladi. Даже ikkita prezident bizani prezident haqida bilasizmi nima degan? Islom Abdug'aniyevich ustozim deb bilaman degan. Biz faxrlanamiz shunaqangi yaxshi prezidentimiz bo'lganini. Hamma taraflama aqlli odam bo'lgan. Yomonlik ko'rmaganmiz biz. Ama yaxshi bo'lganmiz edi. Juda ajoyib inson bo'lgan. Mustaqillikka erishganmiz biz ular orqali. Shirin xotiralar bilan eslaymiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Sizchi tanishsizmi? Taniman. Ulari Islom Karimov. Meni yaxshi ko'radim lekin. O'lganlarda yig'laganmiz, soylay. Одно имя, что значит всё-таки ислам, это переводится как совершенный человек. Ну, он многое сделал для республики. Ну, у каждого человека бывают свои недостатки. Поэтому идеальных людей нет, только Аллах Всевышний идеален. Juda yaxshi xotirlaymiz. Endi bizani mustaqillikka olib chiqqan birinchi o'rinda. Undan keyin masalan hammaga o'rnak bo'ladigan qanaqadir yo'nalishlar berib ketgan desak, bo'lag'i bo'lmaydi deb o'ylayman. Voy, O'zbekiston birinchi prezidenti kim bo'lgan? Bilasizmi? Alloh o'zi nazariga tushgan odamlar shunaqa boshliq bo'ladi. Yurt boshlarimiz omon bo'lsin, elimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Faqat yaxshi fikr bildirishi mumkin. Islom Abdug'aniyevich to'g'risida. O'sha paytda ishlaganmiz. Ko'p narsalar qurildi mana, shahar qanaqangi chiroyli bo'ldi. Kuchli siyosatchi edi. Xalqga, yoshlarga juda e'tiborli edi. Ko'p narsalarni bizaga tashlab meros qoldirib ketdilar. Birinchi prezidentimizni ham, hozirgi prezidentimizni ham O'zbekistonga bo'lgan xizmatlari hamisha yodimizda saqlanib qoladi degan umiddaman. Zo'r odam edi, Xudo rahmat qilsin. Hech qanaqa ta'rifga tiloji zo'r odam edilar. Hozirgacha bizni vaqtimizgacha bo'lgan eng komil inson deb hisoblayman. Hamma tomonlama, yetuk. Жалко, что всё-таки ушёл. Он же хорошим был. Bizani mustaqillikka erishtirdi. Shuncha shart-sharoitlar yaratib berib ketgan inson. Haqiqiy yurtni otasi sifatida eslaymiz. Qandaydir anaqada afsuslanamiz ham shu yo'qotganimiz uchun otamiz sifatida yaxshi ko'ramiz bu insonni. Buyuk shaxs, boshqa ta'rifi Babur O'zbekistonning birinchi prezidenti, rivojlanishga eng katta hissa qo'shgan odam. Eng qiyin davrlardan olib chiqqan odam. U inson haqida, buyuk ishlari haqida juda yaxshi tasavvurga egamiz. Siyosatimiz ham bevosita o'sha prezidentimiz qo'yib ketgan tamam toshga bog'liq deb o'ylayman men. Butun oilamiz bilan yaxshi ko'ramiz. Islom Abdug'aniyevich Karimov yaxshi odam bo'lgan. Ol qanday bo'lsa shuni turtida xotirada. Bordi. Hozirgisi ham yaxshi. Yurtimizga ancha xizmat qilib ketishgan. Bu yurtni tinchligiga ancha hissa qo'shganlar. Yaxshi edi, yaxshi olib bordi ishlarni. Yaxshi taassurot qoldirdi bizda. Yaxshi eslab xotirlaymiz. Yaxshi davlatimizga yaxshi naf tegdi. Joylar jannatda bo'lsin. Unaqa odam bitta o'tgan. Shu unaqa odam kelishi qiyin, kesin iloyim. Joylar jannatda bo'lsin.